Job Cafe – innovatsion loyihasi ish beruvchiga vaqtinchalik. Bir martalik ishchi topishga qaratilgan xizmat hisoblanadi. Bu orqali fuqaro uyda yoki ish joyidan ajralmagan holda mobil ilova yordamida kunlik ishchi yoki mutaxassis topishi mumkin bo'ladi. Job Cafe mobil ilova funksiyalari. Ortiqcha vaqt sarflamasdan ushbu mobil ilova orqali ishchi topish mumkin. Ishchining shaxsiy ko'nikmalarini ko'rish imkoni mavjud. Ilovada ishchidan qancha masofada joylashganingizni ko'rish mumkin. Ishchi faoliyatini baholash imkoni mavjud. Ishchini telefon orqali oson va tez chaqirish mumkin. Job Cafe mobil ilovasi maqsadi: mardikor bozorini tartibga solish, o'g'rilik va jinoyatchilikning oldini olish, ishchi topishdagi ortiqcha moddiy xarajatlarni kamaytirish, ish beruvchi va kunlik ish izlovchilar uchun qulay muhit yaratish. Job Cafe oson, tez va bepul.